Hamaga assalomu alaykum, xayrli kech, hurmatli obunachilarimiz. Bugun xudo xohlasa sizlar bilan Rustam Avtobum kanaliga xush kelibsizlar. Ovqatlanayotgan insonlar, ovqatimizni yaxshilab tortib olamiz. Hijolatxonadagilar bo'lsa, yaxshilab joyimizga o'tirib olamiz. Oddiy stolda o'tirganlar ham bemalol joyimizga o'tirib olamiz. Biz esa videoni boshlaymiz. Endi esa birinchi bo'lib aynan shu avtomobilimizni boshidan, ya'ni birinchi bo'lib ko'rinishini, xuddi shu paralel, xuddi shunaqa derski bitlarga Captiva to'g'ri video juda ham derski Captiva 3'dan ko'ra ancha aqlli. İkinci bölüm bu Captiva Tour, Captiva 3'den ne farkı var diye hamaşı ötemizde. Şu joylarda biz külçü o dost böyledi, Captiva Tour'un orijinalıydı. Lekin bu avtomobilde ise yok, çünkü bu Captiva 3'ünü Captiva Tour kılıngan. Bu kılıç, bunu kılıç yüzde hem 10 ton, lekin fakat yine bunu hoşuna bir kere böldü. Bu düşü avtomobil bir gitili, ben onu 3 litreli V6, yani V6 diyene V-Abrazni, yani bizim Latin tırda V-Abrazni 6 silindirli dvigitel. Ben şimdi kıtırsak, neyse bu tırdaş koyardı, 3 litreli motor mu? Çoğun aslan. Oğlum zaten torbuk için o mürlümez ki tuttu. Mesela otti o köle. Tak bu, bu zaten torbuk için o mürlü, bırak tamamen hemen hemen, koruyun. Zaten torbuk için o mürlü. Ketomuzda Bruce'ye ahırda ketkırıp kudu şu avtomobilini 2022 yılda trekerini oranına satıp alsa böyledi mi yok mu diyen savaltı kulatkemse kudu şu savalge hem cevap verip ketemize en trekerini oranına satıp alsa böyledi mi hayırlısı böyledi mi yok mu diye savaltı kulatkem bursa okele biyodur. Başıdan hazır maçtan haydemesinden turu bir an için mümkün satıp alsa böyledi okele çünkü hamaga assalomu alaykum, xayrli kech, hurmatli obunachilarimiz. Bugun xudo xohlasa sizlar bilan Rustam Avtobum kanaliga xush kelibsizlar. Ovqatlanayotgan insonlar bo'lsa, ovqatimizni yaxshilab tortib olamiz. Hijolatxonadagilar bo'lsa, yaxshilab joyimizga o'tirib olamiz. Oddiy stolda o'tirganlar ham bemalol joyimizga o'tirib olamiz. Biz esa videoni boshlaymiz. Endi esa birinchi bo'lib aynan shu avtomobilimizni boshidan, ya'ni birinchi bo'lib ko'rinishini, ikkinchi bo'lib bu Captiva Tour, Captiva 3'dan nima farqi borligini ham aytib o'tamiz va xuddi shu avtomobil dvigateli va undan keyin chiqib turibdi. Deysa tezlashib ko'ramiz. 3 litrli motor bo'ldi, tushunasizmi? Va oxirida kelib turib, xuddi shu avtomobilni 2022 yilda trekerni o'rniga sotib olsa bo'ladimi yo'qmi degan savol tug'ilayotgan bo'lsa, xuddi shu savolga ham javob berib ketamiz. Endi esa boshidan aynan shu avtomobilni ko'rinishini zaten 0 dan 10 gacha bo'lgan bahoni beramiz. Uzoqroq ursam bitta ko'rib, aynan shu avtomobilga o'zim ko'rinishidan baho bersam, xuddi shu faralar, xuddi shunaqa derski bitlarga Captiva to'g'ri video juda ham derski Captiva 3'dan ko'ra ancha aqlli. Shu sababli 10 bergan bo'lar edim va hozir 2022 yilni ko'zi bilan qaraganda ham, chunki xuddi shu yerda turgan mana bu kunduzgi yoritishlar, ya'ni DHO, ya'ni oddiy kunduz yoritib turadigan chiroqlarning hammasi o'zi bu yerda svetodiodni optika va bu yerda yaqinni yoritish chiroqlari esa linzonni optika. Ya'ni bu yerda o'zi ichida galogen lampochka chiqadi, lekin bu yerga hozir ksenon qo'ysa ham bo'ladi va led qo'ysa ham bo'ladi va pastiga bitta kelamiz. Captiva 3'da botida pastda tumankalar boshqacha bo'lgan. Bu yerda esa boshqacha. Nu Captiva 3'ni ko'rmoqchimisiz, mana bitta ko'ryapsizlar, xuddi shunaqa ko'rinishda. Lekin bu avtomobilimizni ko'rinishi ancha zerskiroq. Oldi tomondan ko'rdik, yon tomoniga bitta kelamiz. Yon tomoniga kelganimizdan keyin esa xuddi shu avtomobilimiz bitta yoniga qaraymiz. Yon tomonlama Captiva 3, Captiva 1, Captiva 2, xuddi shularga qarab hech qanaqa, ya'ni yon tomonlama o'zgarishi yo'q. Endi Captiva 4'da faqatgina bunu yani videonun oxirigacha aytamiz, Captiva 4'da bu o'zi Captiva 3 lekin 4 qilingan 2014-yilda ishlab chiqarilgan avtomobil. Xuddi shu joylarda biz kulchi do'st bo'ladi Captiva 4'ni originalida. Lekin bu avtomobilda esa yo'q, chunki bu Captiva 3'ni Captiva 4 qilingan. Bu qilish, buni qilish yuzda ham 10 son, lekin faqatgina buni xohish bilan pul kerak bo'ldi. Endi esa orqa qismiga bitta kelamiz. Orqa qismiga kelganimizdan keyin esa xuddi shu avtomobilni, ya'ni siz ko'chada ketayotgan bo'lsangiz, Captiva 3 bilan Captiva 4'ni farqiga boradigan insonlar bo'lsa, orqa qismidan bilsa bo'ladi. Salonini o'zgartirsa ham va undan keyin oldini o'zgartirsa ham, lekin orqa qismidan bilsa bo'ladigan joyi bor. Shu joyi qaysi joyida joylashgan, shu sizlarga savol o'keladi. Endi esa bitta qilamiz. Orqa qismidan bitta ko'rganimiz, xuddi shu faralari dizayn bo'yicha o'zgarmagan, ya'ni qolip o'zgarmagan bo'lsa, lekin ichlari hammasi o'zgargan. Bu yerda Captiva 4'da, ya'ni уже svetodiodni optika Captiva 3'da ham xuddi shunaqa, ya'ni buxlopot sistemasi ham Captiva 4'niki boshqacha, Captiva 3'niki ham boshqacha va Captiva 2'niki ham boshqacha bo'ladi. Captiva 2'niki bitta ko'rasizlar, dumaloq dumaloq, ya'ni ikkita
ular da ham duğ stolni vıxlıp yani ikide stolni yani ikide keladigan ikide gurşitilni vıxlıp ikide gurşitil qanaqa keladi pastga bitta keladi yani ortadan trassa kelgandan keyin ortada samor bo'ladi samor yani ikiga bo'lingan bo'ladi xuddi shuna qilib duğ stolni vıxlıp qilinadi bu avtomobilda ham xuddi shunaqa endi esa bitta olamiz xuddi shu avtomobilning dvigatelini ochib bitta ko'rib ko'ramiz akalar bu yerda turgan dvigatelimiz 3 litrli V6 yani V6 degani V-образный yani bizni lotin tilida V-образный 6 silindrli dvigatel. Tushunasizmi? Buni V6 yani 60 gradusli bu 90 emas bu 60 gradusli dvigatel. Yani 90 gradusdan yotgan bo'ladi sal bundaroq 60 ta teparoq turgan bo'ladi. Bunimizda esa 60 gradusli dvigatel hisoblanadi. Va bu yerda turgan dvigatel V6 dvigatel VVT tizimida ishlaydi. VVT tizimi nima degani? Ko'pchiliklar so'rashadi shunaqa tizimlar. Tasavvur qiling, o eski paytda 3 litrli dvigateldan misol uchun 2 muzo boshda 2 stot kuchaytirilgan. Tushunasizmi? O'sha paytlarda MS BMW'da ko'rsak 2 stot kuchaytirilgan. O'sha 3.5 litrlidan 190 deb 2 stot maksimum 2 stot kuchaytirilgan. Bizni vaqtga kelib esa xuddi shu avtomobilda 256 yoki 258 ta ot kuchiga ega bo'lgan dvigatel. VVT tizimi nima degani? VVT tizimi bu raspirvallarni, ya'ni ishlash tizimasini o'zgartiradigan tizim hisoblanadi. Ya'ni avtomobil ustida 2 ta raspirvall bo'lsa, xuddi shu raspirvallarni, ya'ni bu yerda raspirvall 4 ta o'keladi. Tushunasizmi? Bu yerda raspirvall 4 ta bo'lgan, chunki 2 ta emas, 4 ta bizani 4 ta silindrli motorlarda faqatgina ikkita bo'ladi. Bu yerda esa 4 ta rasvor turibdi. 4 ta rasvor ham pastga oborotda ham tepaga oborotda yaxshi ishlashi VVT tizimi degan narsasi bor. U narsa agar yana qiziq bo'lsa, uni ya'ni oxir uchun glubji kirib yana o'rganib chiqamiz, xudo xolasi sizlar bilan birga. Bu yerda turgan avtomobilimiz 6 ta pog'ona avtomatik korobka bilan jihozlangan avtomobilimiz 2014-yil ishlab chiqarilgan. Hozir esa olamizda xuddi shu avtomobilni bitta bixlatni og'zini ham eshitib ko'ramiz akalar. Orqa qismiga kelganimizda akalar bu yerda ko'rgan bo'lsangiz 4-burchak nomer turibdi. Captiva deb bunaqasini ko'rmaganmisiz? Bu juda ham noyob bo'lgan nomerlardan, ya'ni Oybek avtomobilning egasi hozir avtomobil ichida o'tiribdilar. Okajon Alloh rozi bo'lsin. Xuddi shu insonni past Instagram sahifalarini qoldirib ketamiz. Okamiz juda ham qadrdon bizga chunki bundan oldin ya'ni E34 qizil BMW'ni Ferrari kraskasiga o'xshagan qizil BMW'ni, ya'ni E34 kuzovidagi qizil BMW'ni egasi bo'lgan Oybek ani xudo xolasa admin qilib qo'yamiz. Kirsangiz xuddi shu Captiva'ni va undan keyin BMW'lariga xudo xolasa yangi motor qo'yibdilar. Shuni ham rasmlarini va videolarini Instagram sahifalariga qo'yib boradilar sizga. Agar BMW qiziq bo'lsa kirib o'tishingiz ham mumkin bo'ladi va ko'rib chiqasiz akalar. Juda ham zo'r proyekt ketyapti Oybek ham o'zida. Endi esa hozir Oybek aytamiz. Qani orkestr muzika aka bitdi. Ko'rdinglarmi? Bu yerda avtomobil standartli. Bosing aka. Qaruvchi bu yerda akalar avtomobilimizda standartning katalizatorlari bor, go'shtlar, hamma narsa, ya'ni ekologiya standartiga to'g'ri kelgan avtomobil bo'lgani uchun bu yerda bixlatna tizimi unaqa katta ovoz chiqmaydi va avtomobil joyida turgan 3000 obrotdan tepaga oshmasligi sababli xuddi shu avtomobilda hozir ovozni eshita olmadik. Lekin ovozni shu pishillagan ovozni kimgadir yoqqan bo'lsa, pastda bitta yozib qo'yamiz. Biz esa avtomobilning ichiga o'tirib endi bitta haydab ham ko'ramiz akalar. Mana endi avtomobilning saloniga ham bitta o'tirib oldik. To'g'risini aytsam, salonda ham juda ko'p ishlar qilingan ekan. Rullarni bitta ko'ramiz. Akalar, ayni shu rullar akvaprint qilingan va anatomik rullar. Tepasi mebel, o'rtalari mebel, ayni shu joylari esa koja akalar. Original koja ekan. Xuddi shu joylarda ham akvaprintlar qilingan. Hamma narsasi qilingan. Mashina juda ham ideal sasiyanida. Menga to'g'risini aytsam, yoqdi. Oybek aka, mujiksiz mashinani zo'r nopdi. Mana bitta hamma yog'i, ya'ni bu yerda Captiva tor uje. Masalan, bu yerda absolyutno hamma narsa. Luklari bor. I savol tug'ilishi mumkin sizlarda. Misol uchun, bu mashinani o'sha Captiva, ya'ni trekerni o'rniga sotib olsa bo'ladimi, xarid qilsa bo'ladimi, yo'qmi deb savol tug'ilayotgan bo'lsa, akalar, bu yerda boshidan hozir mashinani haydamasimdan turib ham etishim mumkin, sotib olsa bo'ladi akalar, chunki bu treker avtomobilga qaraganda bular ancha aqlli. Bu birinchidan. Ikkinchidan akalar, bu yerda atmosferni 3 litrli motor. Trekerda esa 1 litrli turbinali motorda. U 1 litrli turbinali motordan uncha ot kuchini yechib, ya'ni dvigatelni o'ziga nagruzka tushirgandan ko'ra xuddi shunaqa atmosferni va bu toza parketning hisoblanadi. Ya'ni parketning deganda nima? O'sha bu Crossover oilasiga tegishli bo'lgan avtomobil. Ko'pchilik Captiva'ni Jeep dedi, lekin bu Jeep emas, bu Crossover kuzovida qurilgan avtomobil. Lekin bu полноценный Crossover, ya'ni bu to'liq Crossover o'zbekchasiga, полноценный o'zbekchasiga to'liq bo'ladi. To'liq Crossover hisoblanadi. Ya'ni bu kalta, kichkina mini Crossover emas, Tracker'ga o'xshab, Tracker 1, Tracker 2
o'sha yana kim Bestium T33 avtomobillari bor va shunga o'xshagan, ya'ni Renault Arcano, Captur, Maptur shularga o'xshab, bu kichkina krossover emas, ya'ni bu katta krossover. Avtomobilimizda 20 razmerli diska balonda yuribdi. Avtomobil 6 pog'onalik avtomatik korpus bo'lgani uchun manual, ya'ni tiptronikasi ham bor bu avtomobilda. Avtomobil hozir yurib ketayotganda to'g'ri 20 diska balon bo'lgani uchun sal taku jo'skiligi bilinyapti-ku, nu lekin yaxshi, okay. Ну, bilasizlar, Captiva bor, Captiva de, butta chunsa hozir hamma knopkalarni etib o'tirsa, bu yerda polni privod. Постоянный полный привод, ya'ni boshda avtomobil qo'zg'alganda o'zi polni privod qo'shiladi, lekin ozgincha yurganidan keyin o'sha polni privod o'chadi. Chunki polni privodni o'chirib qo'yish uchun u yana ozgincha gemoroy ham bo'ladi, lekin o'chirishni iloji bor. Ko'pchilik savol beradi, Captiva'da polni privodni o'chirsa bo'ladimi? Mana sari polni privodniki bor, yonib qopti, menda o'sha sari lampochkasi yonyapti deydigan okalarga. Okalar, agar Captiva'da polni privod o'chib qolsa, vudruk o'chsa, o'sha sariq chirog'i yonib qoladi. Agar yoniq turganda o'sha sariq chirog'i yonmasdan turadi. Shuni ham bilib qo'yganingiz yaxshi bo'ladi. Chunki ko'pchilik shu narsaga ahamiyat ham bermaydi va shu narsani bilmaydi ham. Shu sababli, nu lekin to'g'risini aytsam, Captiva'da ketayotganda mana misol uchun Tonyorli Captiva'da ketyapsizlar. Hozirgi paytda misol uchun o'sha trekerni daже shuncha o'chirib turishyapti odamlar, shu olishyapti. Captiva to'g'ri olasizlar, 2.4 motorligini olsanglar ham, 2.4 dan normalni o'zini radno diski balonlarda yuraverasizlar. Olasizlar, mazza qilib, mana kechqurun mana Toshkentda shum izolyatsiya vashim zo'r, mana oynan avto oyni oynan tushirdik, mana oynan tushirganingizdan keyin qo'lni chiqarib sekin taku mazza qilib u bukim bilan aylanib yurishli avtomobil, xuddi shu avtomobil. Ну, динамикасига келсак, бу автомобилнинг динамикасини тўғрисини айтсам, ну, 20 размерли диска балон турган учун ҳозир бунча унақа қийнаш ҳам шарт эмас, лекин боссангиз тортади мошина. Чунки 256 та от кучи, бу бариб от кучи, яъни бу ерда момент ҳам бор, 300 тага яқин бўлган момент ҳам бор, куртиш момент ҳам. Чунки бу автомобилни, яъни жойдан қозғатиш учун жуда ҳам кўп момент керак бўлади. Чунки автомобилнинг веси бор, оғир автомобил, яъни ҳозир яъни 20 размерли диска балон юрганидан кейин автомобил жуда оғирлашиб кетган. Ну так, окей, Captiva 3, Captiva 4 qilinganini sotib olsa bo'ladimi deb yo'qmi deb savol beradiganlar ko'p edi. Xudo xolasa bugun shu savollarga javob olasizlar. Agar shunaqa ideal sostenada bo'lsa, hozirdan ham aytib qo'yishim mumkin, sotib olsa bo'ladi. Chunki mana mashinada ketaman, mazza qilib ketaman. Mashina yumshoq, komfortni mazza qilib yurish uchun avtomobil qurilgan. Xuddi shu avtomobil Oybek ekanmi, o'zini yaqin do'stlariniki bo'lgan ekan. Alloh rahmatiga olgan bo'lsin. Yaqin do'stlari olamdan o'tgan ekanlar. Joylar jannatdan bo'lsin. Lekin o'sha inson xuddi shu avtomobilni qurgan Oybek ekan o'zlarimiz. Oybek ekan buni sotib olganlar, faqatgina xarid qilganlar shu og'aynimdan esdalik bo'lib qolsin deb. Ну, agar sizda ham shunaqa do'stingiz bo'lsa, bu sizning yutug'ingiz chunmasmi? Chunki u kamdan-kam u do'stlar ertangi siz ketganingizdan keyin biz ketganda bizani eslaydigan yo sizlarni eslaydigan do'stlar kamdan-kam bo'ladi. Lekin xuddi shu insonga qarshidagi tarafchalarimiz va Instagram sahifalariga o'tib turib xuddi shu inson bilan gaplashib mana bitta bosamiz, okela ketdi. Mana oldimizdan 4-chi nomerli Mercedes ketyapti. Mercedes-dan o'tdi okela. Takoy, biz ham 4-chi nomer bratta mana mana ko'ring. Biz ham 4-chi nomer edik. Ketyapmiz 140, xudo xolasa 140 ga chiqamiz, 140 mashina ketyapti, zo'r. Avtomobil aerodinamikasi juda ham zo'r okala. Aerodinamikasi bu yerda avtomobilda juda ham zo'r. Chunki men Captiva 3 haydaganman, to'g'risini aytsam, endi bu Captiva 3 o'zi 3 litrli motorda, chunki bu yerda faqatgina ko'rinish Captiva to'r qilingan, lekin dvigatel Captiva 3 niki bo'lgani uchun avtomobil juda ham zo'r yuribdi. Bu yerda sideniyalarda abagrev bor, abduv bor, chunki ya'ni kursov ustochivost bor avtomobilda. Kursov ustochivost nima deb savol beradigan bo'lsangiz, xuddi shu narsa qiziq bo'lsa, kengroq aytib ketamiz, faqat biladigan, bilmaydigan insonlar bo'lsa, shu narsani aytib ketamiz. ESPN bor, ya'ni ESPN nima degani? ESPN degani xuddi shu avtomobilni kodda zanosga kirib ketmasligi uchun yoki misol uchun avtomobil o'sha ag'anashga yaqin bo'lgan paytda, ya'ni avtomatim gazni glushit qiladigan narsa. Bu ESPN, ya'ni Nexia 3 larda ham bo'ladi. Nexia 3 da bor, Nexia 3 Ravon versiyasida bor, Nexia 3 chi. Lekin Chevrolet'da yo'q. Nima uchun unaqa men bilmayman. Shu GM dagi okalar shu ko'rayotgan bo'lsanglar, mujiki sal kallalarni ishlatinglar, biladi nima qilib, sizlarga gap anu proses sizlarga gap topib bo'lmaydi chunki hozir mana bu ya'ni Nexia 3 ni oddiy aziyatski Chevrolet biz o'zimiz sotib oladigan Chevrolet rinkida ESPN yo'q, lekin yevropeyski rinkga chiqadigan o'sha Ravon R, o'sha Ravon R3 ni eng oxiri full komplektatsiyasida esa bo'ladi. Okay, xuddi shu narsani bitta narsani bilinglarki, shu
bize de GM özümüzde satadığı maşını Musur maşını satadı. Açık olup etkende. Bundan aldığın kubilt nabzor da hama ettim. Eğer kuddu şu avtomobil kontrol kaçısı bölgeni de hama avtomobil bırakı çıkıp ketken bolardı. Çünkü aslamı avtomobil bana oşu payıttı. Yani Captiva'lar bize de hiç nasıl işlep çıkarmayan. Fakat yine Captiva bize de zborka bölgeni. Captiva ham Malibu ham bize zborka bölgeni. Hazır gelip endi yine trekerini yığışını başlaşı attı. Bize işler. Benimki treker 2'ni hem haram soyup koyuştu kere. Endi treker 3 oza. Lekin bize treker 2 değil. Dünya mukayesesi treker 3 bölgede. Kuddu şu. Benimki kuddu şu avtomobil GMK gen. Kuy GMK genden ki kuddu şu avtomobil haram soyup koyuşması böyle. Çünkü bizden ikili Xitoyliklar ham yomon yig'ishadi. Xitoyliklarni ham o'zi bizlarni shu avtopromga qaraganda ancha aqlli ishlaydi. Chunki aqlli ishlamaganda Trekkerikkini xuddi shu yerga olib kelib sotmoqchi bo'lishmas edi. Endi esa hozir xuddi shu avtomobilni ya'ni bitta orqa o'rindig'iga o'tiramiz va Trekkerga qaraganda joy ko'pligini sizlarga bitta ko'rsatib beraman. Bu narsani xos siz o'zingiz ko'zingiz bilan ham ko'rsangiz bo'ladi. Bitta olamiz. Mana ko'rdingiz, mana bu yerda men yana bemalol o'tiraman. Sizni gazni bosishni azgincha oyog'imni ham ko'tara olaman. Chunki bu degani avtomobil mendan uzoqda. Oldingi rullarni rul tashqariga, ichkariga, tepaga, pastga bo'ladi. Bu ham juda ham zo'r narsa. Va yana undan keyin bitta olamiz. Bu yerda cruise control bor, climate control bor, hamma narsasi bor. Mana bu yerda parking, mana abagrev, abduv, hamma narsasi bor. Bu yerda prosta knopkalar, ya'ni avtobum kanali o'zi knopkalarni kanali emas, knopkalarni ko'rmoqchi bo'lsangiz boshqa kirib o'tasizlar. Boyiga mana ESPN degan narsamiz, mana bu yerda bitta ko'ramiz. Xuddi shu narsamiz ESPN bo'ladi, mana bu yerdan yoqiladi. Keyin mana ma'lumimiz, ya'ni tog'li joyda pastga tushayotgan bo'lsangiz, xuddi shu narsani bosasiz va avtomobilingiz tog'dan pastga tepaga chiqib chiqib yaxshi bo'ladi. Xuddi shu narsasi ham bor. Chunki bu krossover kuzovda bo'lgandan keyin avtomobil boshida polni privod bo'lib yurganidan keyin bu tog'li rayonga ham yaxshi mo'ljallangan va avtomobilning clearance ham baland. Clearance deganda shu yerdan avtomobilning eng pastki qismigacha bo'lgan masofani aytiladi. Avtomobil o'zi baland avtomobil. Endi esa hozir shu avtomobilni olib turib orqa o'rindiq, ya'ni pilot o'rindig'ining orqasida qanaqa joy bormi, yo'qmi degan savol tug'ilayotgan. Xuddi shu narsani ham bitta ko'rib o'tamiz hozir. Mana sekin mashinaning eshigini ochdi, ochtir, aktivkalarni ko'ramiz. Tepalari koja bo'ladi. Chunoslam koja, koja. Pastlari esa bu yerlarda plastik to'g'ri laminatsiya qilingan ekan. Mana bu Oybekdan oldingi inson laminatsiya qilgan. Momentlarda paroklari bor. Avtomobil, ya'ni bo'yi past yoki onaxonlar chiqotgan bo'lsa, xuddi shu avtomobilga oyoq qo'yib chiqish uchun paroklari qo'yilgan, u zavoddan qo'yilgan. Aktivkalarni ko'rdik, juda ham jirni, anatomik qilingan, xuddi shu oyna pastga tushib chiqaradigan narsalar, hamma narsasi bitta olamiz va olib turib, keyin Captiva'ni ko'pchiliklar bilmas ekan, mana eshik ochib uxlanadigan joy xuddi shu, ya'ni tepasida bo'ladi. Bu narsa nima uchun qilingan? Avtomobil bezapasniroq bo'lishi uchun, agar tepada bo'lsa, avtomobilni o'g'ri tushish oson bo'ladi, ochilishi. Olamiz. Orqasini bitta ochamiz, daje orqa ochilmagani yillar o'tib ketgan ekan, Oybek aka, chunki rezinkalar ham opishib qopti biratanni. Mana bundoq qilamiz. Bitta o'tiramiz. O'tirganimizdan keyin esa avtomobil sizning esa orqaga maksimal darajada surilgani uchun avtomobil orqasiga bitta o'tiram, shunda ham. Endi to'g'ri, sizning orqasiga tizzam mana. Tako bitta barmoq qovatdi, mana shu bitta barmoq sug'otdi, lekin bunaqa o'tirmaysiz. So'zda kishqir. O'tirmoqchisiz, mana bunda o'tirasiz va bu yerda bemalol joy bo'ladi. Avtomobil yon tomonlari yumshoq sizlarga, faqatgina o'rta samitlari plastik. Nima uchun plastik qo'yilgan? Xuddi shu plastiklar faqat premium avtomobillarga qo'yiladi. Bu nima sababdan? Avtomobilni orqasiga o'tirganingizdan keyin xuddi shu, ya'ni tizzalaringiz bilan oldi o'rindiqda o'tirgan insonga noqulaylik tug'dirmaslik uchun xuddi shunaqa narsa qilingan. Avtomobilimizda 3-chi qatorlari ham bor ekan, lekin 3-chi qatorni ochib ko'rsatish shart emas deb o'ylaymiz, lekin 3-chi qatorlari ham bor. 3-chi qatorda ikkita yosh bola ham sig'ib ketadi. Bu men ham sig'sam kerak. Nu hozir o'tirib ko'rmay qo'ya qolay, bu narsani qilmay qo'ya qolay. Podlokotniklari bor. Podlokotnikni ko'rsak, lekin bu GM'ga tegan kasaldagi xuddi shu ikkita podstakan ekvivalenti turibdi. Nu jam. Okeylar, tushunasizmi? Nu bor. Mayli, shunisiga ham shukr qilamiz. Bitta olamiz. Endi esa orqa qapshukasiga bitta ko'ramiz. Orqa qapshukas tepasi koja, pastlari koja. Momentli eng pastki qismlari faqatgina plastik. Avtomobil tilim to'g'risini aytgan 2022-yilda xuddi shunaqa avtomobil sotib olsa bo'ladimi yoki undan ko'ra yangi trekerga to'lagan yaxshimi deb savol tug'ilayotgan bo'lsa, agar shunaqa ideal sasiyani Captiva 4 olmoqchi bo'lsangiz, sotib olsangiz bo'ladi. Chunki Captiva 4 Trekker 2 ga qaraganda gabarit nisbatan, dvigatel nisbatan va o'zi avtomobilni o'zi ham Captiva 4 Trekkerga qaraganda ancha aqlli va klass ham, ya'ni
bana rasınıfta okuyduğun avtomobil hesaplanadı. Okeyle, kudu şunaki Captiva sizge yani kerek borsa, kudu şunaki Crossover kuzutdaki avtomobillerin videosu kerek borsa, kudu halese Oybekem özler yani Skoda'ları ham var, elektromobilleri ham var, kudu halese kudu şu avtomobillerini ham olamızda. Fakat kini onun için sizin paylaşkanınız kerek, Oybekem Instagram sahibi kremizde Bratan'da tako gazını basıyon, okeyle, bitti kapıra oramızda kudu halese inşallah. Opkigenlerden gen Skoda bile, yani bitti Crossover elektromobilleri var. Cuyunu modelini etmemizde, leken cüda ham kopyalı kutken avtomobil, kudu halese şu avtomobillerini ham alış nasip kılsın. Okeyle, video yok. Kamusa like basamız, yok mu yem siz like basamız. Müziki karşı, trekeri isten çıkarıp sekin hem de kumaşını alalımızı. Mezi akılıp, keyif kılıp haydi bir aramızı. Müziki, sağ olalımızı.